Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan jamiki musulmon aka-ukalarimiz, albatta bugun sovg'amiz Musofir akamizning sovg'asini o'z xonadoniga olib keldik. Albatta bu yer qayerda degan aka-ukalarimiz bo'lsa, albatta bu yer Tojikiston, nima dedi? Noqiyay Shayrtuz Dehay Chorshanbe. Mana albatta Sobit ukamiz bizni kuzatib turgan bo'lsa, Sobit ukamiz xonadoniga podarka olib kelganmiz. Mana albatta bizni kuzatib borayotgan ko'kalarimiz bir dona bepul aytdi. Bosib qolish esdan chiqmasin, ozgina manza yo'q. To'g'ri tushunasizlar. Qani. Keyin bizni kuzatib turgan ko'kalarimiz bu yerda nabor bor. Albatta hozir ichkarida ko'rsatamiz. Qasam. Assalomu alaykum. Tez bo'lsin. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz, tinchmisiz? Mana ushlan, bu albatta sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz bu. Haloyim yuzlarga qarang, nimaki niyatingiz bo'lsa, niyatingizga yeting. Hala, bu sizga albatta o'g'lingiz nomidan. Bu bog'ma sizni Sobit ukamiz zakaz qilgan. Bu yerda mana Qur'on kitob bor, o'zbekcha tarjimada, arabcha. Do'ppi, albatta joy nomi, zamzam suvlar, tasbehlar bilan turibdi. Bu sizga nimaga tilagingiz bo'lsa, bemalol mana gapirib, o'zingiz tilagingiz bildirib qo'yishingiz mumkin. Mang, ushanqa? Mana o'lma. Ha. Bemalol telefonga qarab gapiring. Hala bu sizga. Siz bemalol gapiring. O'g'lingizga biron gapiring. O'g'lim bor, hammanga rahmat sizlarga. Hala siz gapiring. U nima qilmang? U adin mana bu. Bolalarimga ham rahmat. Bo'lgan gapirsin. Bo'lsin. Doimo sog' omon bo'lsin. Sizlarga ham rahmat nigor. Bolalarim uzoq bo'lsin. Xudo sizlarga ham rahmat. Mana shuni olib gapiring. Shu rahmat. Nimasi bo'lasiz? Momasimi? Nenasi bo'laman boboydi. Sobitni momasi. Sobitni momasi bo'laman, katta enasi. Omon bo'lmas. Safarlar bexatar bo'lsin yigitlarimizning. Bo'l shunday podarkalar kutganmidingiz siz o'g'lingizdan, ha? Mana shunday o'g'il tarbiya qilibsizlar. Mingdan ming rahmat, jonlari sog' bo'lsin. Albatta Obid akamiz bizni kuzatib turgan bo'lsa, Obid akaga adinan salomlar deb qolamiz. Ey, janjallashmanglar, ey, bugun xursandchilik kun. Nimaga bunday ish? Bo'lmasin. Shu masofada yurganlar bir duo qilib qo'ying bo'lmasa. Mama duo qil hali. Mama duo qil. Duo qil. Zayaqda vantaraj yigitlarimiz omon bo'lsin, oy borib omon kelsin, safarlari befatar bo'lsin. Sizlar ham sog' salomat qana jiringlar. Umrlaring uzoq bo'lsin. Xudoyjon, mening ham bolam yuzlarga kirsin, nasib qilsa. Nevara ko'rsatgan Alloh chevara ham ko'rsatsin. Alloh aka. Xursandmisiz sizdan? Xursand. Mayli, sizni voy yana bir bor tabriklaymiz. Nimaki niyatingiz bo'lsa, niyatingizga yeting. Yuzlarga qaring. Bo'lmasa bizga javob.